bilmayin bostim tikanni torta durman jabrini degan naql uzoq o'ylanib boy hayotiy tajribalarga asoslanib aytilganini ba'zi bir insonlar bilishmaydi yoki bu maqolni umuman eshitishmagan bo'ladi. Aks holda hurmatcha qiliqlar qilib qonun oldida mulzam bo'lib o'tirishmas edi. Gap shundaki, yaqinda Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasining yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari davlat raqam belgisini yashirgan holda harakatlangan transport vositasi va haydovchini aniqlashdi. Haydovchi radarlarga tushmaslik uchun ustomonlik qilib davlat raqam belgisini qog'oz bilan yashirib harakatlangan edi. Ammo u o'z ishining mohir ustalari bu kabi qing'ir ishlarni tezda fosh qilishlari mumkinligini unutib qo'yadi. Shu yili 2-mart kuni Bekoboddan qaytishimda arendator soat 12:00 telefon qilib qo'yganda, o'sha shoshilinch holatda radarlarga tushmaslik uchun o'shani hisobiga mashinaning nomerini o'tkazdi qog'oz bilan. Sohada foydalanilayotgan hozirgi zamonaviy texnikalar ularning ilg'or texnologiyalari bu kabi qoidabuzarliklarni tezda fosh qilish imkoniyatiga ega. Avtomatlashtirilgan foto video vositalari yordamida aniqlangan yo'l harakati qoidalari buzilish holati yuzasidan bazaga kelib tushgan holatlar tasdiqlash davomida joriy yilning 2-mart kuni tungi soat 00:00 Toshkent viloyati Piskent tumani hududida harakatlangan Nexia rusumli transport vositasi davlat raqam belgisi noma'lum jism bilan berkitib harakatlangani aniqlanib, ushbu transport vositasini aniqlash maqsadida surishtiruv ishlari olib borgan vaqtimizda Nexia rusumli transport vositasi davlat raqami aniqlanib, haydovchi chaqirtilib ma'muriy bayonnoma rasmiylashib, transport vositasi vaqtincha jarima jazosiga qo'yildi. Nima ham derdik, bu holat shu ishga qo'l urmoqchi bo'lgan ayrim shovvozlarga saboq bo'lishini istardik. Shu ishni qilib pushaymon bo'lgandan ko'ra qonun va qoidalarni hurmat qilib, ularga amal qilish ming marta afzaldir. Xodimlar menga tushuntirishdi, tushuntirish ishlarini aqlamadan tushuntirdi. Boshqa qaytarilmaydi bu narsa. Hurmatli haydovchilar, yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qiling. Radarlar sizning xavfsizligingiz uchun xizmat qilishini aslo unutmang.